sizni avvalgi va keyingi gunohlaringiz kechirilgan-ku deb aytilganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shukr qiluvchi banda bo'lmayman dedi. Jannati ekanligi kafolatlangan shaxs kechqurunlar uxlamasdan qiyamul layl qilib qunut qilib yig'lab chiqadi. 1400 yil oldin Rum imperiyasi yiqitildi va Fors imperiyasi yiqitildi. Fors imperiyasi o'ziga kelgan. Iymon lazzatini, islom lazzatini, amal lazzatini, ibodat lazzatini odamlarga chiroyli muomala qilishlik, adolat qilishlik lazzatini ular his qilib yashadi. O'sha paytda turdilarki, la hazza fil islam liman taraka solat. Namozni tark qilgan odamga islomda nasiba yo'q. Namozni tark qilgan odamga islomda ulush yo'q deb qon oqqan holatda turib namoz o'qidi. Iymon mazasini, iymonni lazzatini topadi kim? Mani xalifa demagi. Balki Umar so'rayapti. Umar ibn Xattob. Xattobni o'g'li Umar so'rayapti. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala nabiyyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi va man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Iymon halovati, iymon lazzati bu dunyodagi eng mazalik, eng yaxshi, eng odamga xotirjamlikni keltiruvchi lazzat sanaladi. Iymon lazzatini topmagan odam xotirjam yashalmaydi. Va Alloh taolo buyurgan buyruqlarini xotirjam qila olmaydi. Iymon lazzatini inson birinchi o'rinda topishligi kerak. Biz qachonki iymon lazzatini his qilsak, sahobalarga ergashgan tobiinlar va ulardan keyingilar iymon lazzatini his qilgandek biz ham his qilsak, keyin amallarni xotirjam qilamiz, maza qilib qilamiz. Amalni qilayotganingizda bir sunnatga amal qilayotganingizda uni maza qilib qilasiz. Alhamdulillah deysiz. Alloh taolo shu sunnatga meni muvaffaq qildi deysiz. Bir odob bo'lgan amalni qilayotganingizda maza qilib qilasiz. Odob axloqqa amal qilayotganingizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunga buyurgan ekanlar deb o'sha narsani qilsangiz, maza qilib o'shani bajarasiz. Ichingizdan chiqadi bu va o'shani qilganingizda lazzat olasiz. Qalbingizga xotirjamlik keladi. Qalbingizga sakinat keladi. Inson masalan eng yomon xulqlardan biri so'kinish. Birovni haqorat qilishlik, birovni so'kishlik. Mana shundan tilini tiyadigan bo'lsa, saqlanadigan bo'lsa, uni qalbiga lazzat keladi. Xotirjamlik keladi. Agar bundan tilini tiymaydigan bo'lsa, qalbi qorayadi. Qalbidagi sakinat, qalbidagi xotirjamlik chiqib ketadi. Shuning uchun inson Alloh taoloning buyruqlarini qilishni kerak va Alloh taolo qaytargan narsalardan qaytishligi kerak. Va yana inson agar namozga e'tibor bermasa, namozni vaqtida o'qimasa, namozni vaqtidan kechiktirsa yoki shashib qarg'adon cho'qigandek tezda ruku sajdalarini komil qilmasdan, to'liq qilmasdan o'qiydigan bo'lsa, qalbidagi xotirjamlik ko'tarilaveradi. Qalbida sakinat bo'lmaydi. Agar qachon u namozni xotirjam o'qisa, xushu huzusi bilan o'qisa, Allohga qalbini bog'lab o'qisa, unga keyin xotirjamlik keladi. Bu lazzatni inson ovqat yeb, shirin narsalarni iste'mol qilib, mevalar, sharbatlarni ichib topolmaydi. Salaf solihlar mana shu lazzatni topgan. Shuning uchun kechalari, ba'zi salaflar kechalari uxlamasdan vaqt chiqqan amal qilib chiqqan. Uxlamasdan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda Oyisha radhiyallohu anha rivoyat qilgan rivoyatda hadisda holatlarini Oyisha radhiyallohu anha bizga bayon qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechqurunlari namoz o'qiganlaridan ko'p qiyamul layl, tungi namozlarni ko'paytirganlaridan oyoqlari qavarib ketgan. Bu oyoq qavarib ketadi, ishib ketadi. Odam turaversa, masalan Ramazon oyida taroveh namozlarida xatm qilinadi-ku. Shunda ko'p tursangiz oyog'ingiz nima bo'ladi? Og'riydi. Toliqadi, suyaklaringiz nima bo'ladi? Keyin agar ko'p turaversangiz ishadi oyoq. Ishadi. U oyoqlar ishib ketadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda oyoqlari shunaqa bo'lib ketadi. Sizni avvalgi va keyingi gunohlaringiz kechirilgan-ku deb aytilganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shukr qiluvchi banda bo'lmayman deganlar.
Allohga shukr qiluvchi, Allohni bergan ne'matlariga shukr qiluvchi banda bo'lmaymanmi degan. Alloh taolaning ne'matlari ustimizda sanoqsiz. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Alloh taolo oyatda aytgandek, Alloh taolaning ne'matlarini sanasalaring, sanab sanog'iga yetolmaysiz. Ne'mat, mana shu turishligimiz hozir mana, mana shu joyda xotirjam o'tiribmiz-a, xotirjam dars qilyapmiz. Ayrim odamlar bunaqa xotirjam dars qilgan yo'q. Yashirinib, berkinib dars qilyapti, bunda ham xotirjamlik yo'q. Lekin siz xotirjam o'tiribsiz. Maza qilib o'tirib suhbat qilyapmiz. Bu ne'matmi bu? Bu juda katta ne'mat. Lekin biz shu ne'matni ichida bo'lganligimiz uchun ko'zimiz bu ne'mat ko'rmayapti. Qalblarimiz bu ne'matni his qilmayapti. Shu ne'matni ichida bo'lib ketdik. Shuning uchun ne'matni qadriga yetmay qo'ydik. Imkoniyat, madrasadagi imkoniyat, sharoit, ovqatingiz tayyor, yotasiz, turasiz, tahorat qilishingiz oson, hojatga kirib chiqishingiz oson. O uyni hovlini bir chekkasida hojatxona bo'ladi, hammom bo'ladi, o'sha yerga borib kelmaysiz. Suvlar issiq, sovmas. Ya'ni siz xohlagandek sharoit. To'g'rimi yo noto'g'rimi gapim? Siz xohlagandek sharoit bor. Bular ne'matmi? Bularning barchasi ne'mat. Alloh taolaning ne'matlari bular. Bu ne'matni shukronasi amal bilan bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shukr qiluvchi banda bo'lmaymanmi dedi. Vaholanki Rasulullohni oldingi va keyingi gunohlari kechirilgan edi. Kechirilgan. Salaf solihlarning holatiga qarang. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Ummatning eng afzalimidilar? Ha, eng afzali edilar. Bil ittifoq. Rasulullohdan keyin eng afzal inson, eng sharafli inson kim? Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. U kishini jannati ekanligi bashorat berilganmidi? Bir nechta rivoyatlar bilan berilgan edi. Rasulullohdan kelgan bir nechta hadislar bilan u kishini jannati aniq edi, tayin edi. Kafolatlangan edi. Bizi qaysi birimiz jannatga kirishligimiz kafolatlangan? Kimi jannatga kirishni kafolatlangan? Hech qaysimiz. Hech kimi kafolatlangan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kafolatlangan bo'lsa ham Rasululloh 10 ta sahobani jannati ekanligini aytganlarida birinchi kim aytdilar? Abu Bakr fil janna dedilar. Abu Bakr jannatda dedilar. Va bundan boshqa qancha bir dalolatlar bor, yana hadislar bor. Kafolatlangan. Lekin Abu Bakr Siddiq qo'rqib yashadilar. Qo'rqib yashadilar. Hattoki murtatlar islomdan chiqib ketishlik fitnasi bo'lganda Rasululloh vafotlaridan keyin kechalari yig'lab chiqqanlar, yig'lab ibodat qilib chiqqanlar. Alloh taolo adashtirib qo'ymagan. Robbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana. Robbimiz qalblarimizni hidoyatlaganingdan keyin qalblarimiz iymonga islomga kirgandan keyin buni qabul qilgandan keyin adashtirib qo'ymagin, toydirib yormagin deb jannati ekanligi kafolatlangan shaxs kechqurunlar uxlamasdan qiyamul layl qilib qunut qilib yig'lab chiqqan. Bu nimadan bu? Alloh taolodan qo'rqqanlik. Alloh taolodan qo'rqqanlik. Umar radhiyallohu anhu. U kishi ham mana shunday edi. Umar radhiyallohu anhu ham ummatni eng afzali edilar. Abu Bakr Siddiqdan keyin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hattoki mendan keyin ikki kishiga ergashinglar dedilar. Biri Abu Bakr, ikkinchisi Umar. Umarni ham jannati ekanligi kafolatlanganmidi? Ha? Kafolatlangan edi. Umar jannatda degan edilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Umar radhiyallohu anhu Rasulullohdan keyin Abu Bakr Siddiqning vaziri bo'ldilar. Juda ko'p xizmat qildilar. Abu Bakr Siddiq vafot etganlardan keyin xalifa bo'ldilar. Xilofatga o'tirdilar. 10 yil xalifa bo'ldilar. 10 yil mobaynida Umar radhiyallohu anhu juda ham katta-katta ishlarni qildilar. Juda ham katta ishlarni qildilar. U kishini davrida ikkita katta imperiya yiqitildi. Rum imperiyasi bilan Fors imperiyasi. Fors imperiyasi o'sha yiqitilgandan beri hali oyoqqa turgan yo'q. 1400 yil oldin Rum imperiyasi yiqitildi va Fors imperiyasi yiqitildi.
Fors imperiyasi o'ziga kelgan. Sahobalar yillar, asrlar davomida imperiya bo'lib, kuchi bo'lib, Rumga qarshi katta bir quvvat bo'lib kelayotgan Forsni mag'lub qilishdi. Shu bilan u oyoqqa turgan yo'q. Bu kimi davrida bo'ldi? Umar radhiyallohu anhu. Shunaqa katta ishlar qilindi. Hatto ulamolar aytadiki, Umar radhiyallohu anhuning davrlarida minglagan shaharlar fath bo'ldi. Minglagan shaharlarga islom adolati kirdi. Yaxshilik kirdi, ezgulik kirdi, baxt-saodat kirdi, odob axloq kirdi, tarbiya kirdi. Allohdan qo'rqishlik kirdi. Dunyoga nima uchun kelganligini bilishlik kirdi. Shunaqa ishlar bo'ldi Umar radhiyallohu anhu paytida. Ya'ni buni aytmoqchi bo'layotganim, buni aytayotganim shunaqa katta ishlar qilindi. Lekin Umar radhiyallohu anhu qo'rqib yashadilar. Qo'rqib. U kishiga o'lim kelganda u kishiga xiyonat qilindi, hanjar urildi, pichoq urildi namoz o'qiyotgan edilar. U kishini olib chiqildi. Olib chiqilgandan keyin u kishini umidlari ikkita sahoblari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr Siddiqning oldiga yoniga ko'milishniki. O'g'illari, farzandlari Abdulloh ibn Umarga aytganlarki, bor Oyisha radhiyallohu anhoni, Ummul mu'minindi, mu'minlarning onasi Oyishani oldiga borgin. Umar izn so'rayapti deb aytgin. Ruxsat bersa mana shuga ko'minglar dedi. Umar xalifa emas, Umar izn so'rayapti. Chunki xalifa demagin degan. Xalifa demagin. Chunki men bo'ldi xalifalikdan tushdim. Shu nom bilan shu nomga e'tibor berib, shu nomni hurmat qilib ruxsat berib qo'ymasin. Ruxsat berib qo'ymasin. Shu nomni shu nomim bilan men shu joyda o'zimga olmay dedilar. Ko'pchiliklarni ko'rasiz, nomini nima qiladi aytadi. Palonchini o'g'liman degan. Palonchini jiyaniman degan. Bor aytsin, palonchini aytsin beradi deydi. Umar radhiyallohu anhu mana shundan qo'rqdilar. O'zlarini nomlaridan foydalanishdi. Mani xalifa demagan. Balki Umar so'rayapti. Umar ibn Xattob. Xattobni o'g'li Umar so'rayapti. Keyin borganlar Oyisha radhiyallohu anhoga xabar kelgan, Umarga xiyonat qilinganligi xabari va u kishi yig'lab o'tirgan bo'lganlar. Oyisha radhiyallohu anhu aytganlarki, men o'zimga saqlab qo'ygan edim, shetdi Umarga beraman. Umarni o'zimdan afzal ko'raman deb Umar radhiyallohu anhuga berganlar. Umar radhiyallohu anhu o'sha kishiga ko'milgan. Hozir mana uchala ashob, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va u kishining ikkita sahobalari Abu Bakr va Umar o'sha joyda turishdi. Shunaqa inson bo'lganlar Umar radhiyallohu anhu. Hatto rivoyat qilinadi, Anas ibn Malik aytadilar. Umar radhiyallohu anhu xalifalikda turganlarida, xalifa bo'lib turganlarida u kishini yelkalarida 4 yamoq bor edi. Yamoq bor, yamoq joy. Kiyim yamalgan, ustiga lata qo'yib yamalgan. Va bu yamoq 4 marotaba yamalgan edilar. 4 ustiga nima qo'yilgan? Lata qo'yilgan. Umar radhiyallohu anhu kiyimlar. U kishi xalifa edilar. U kishining davrlarida 2 katta imperiya, butun iqtisod uni qo'lida bo'lgan. Butun hozirgi kunda mana banklar, nimalar Amerikaga ko'p qarashnik-ku, Amerika boshqaradi. Dollarni ham ular chiqargan. Shunaqa 2 katta, bitta Xitoy, bitta Amerika desiz, xato bo'lmaydi. Xitoyni iqtisodini o'zi o'ylab, hisoblab ko'ring, qancha katta iqtisodi bor. Amerikaning iqtisodini qarang. 2 katta iqtisodni ushlab turgan davlatlar bular hozirgi kunda Amerika va Xitoy. Dunyoning iqtisodini bular o'ynatib turibdi hozir. Xitoy qancha narsadan chiqaryapti. Shunaqa 2 imperiyani yiqitilgan edi Umar radhiyallohu anhu paytlari. Va ularning mollari musulmonlarga o'tgan edi hammasi. Shunaqa katta pul u paytda bor edi Umar radhiyallohu anhuning qo'lida. Lekin u kishi Allohdan qo'rqib o'tdilar. Xalifaliklariga tayanmadilar. Jannati ekanligi kafolatlangan bo'lsa ham u kishi dunyoga qaramadilar. Qo'rqib yashadilar, qo'rqib. 4 marotaba yamalgan edi u kishini kiyimlari. 4 marotaba. Nimaga bular bu holatda yashadi? Bu holatni topdi. Chunki ular iymon bilan lazzatlandi. Iymon lazzatini, islom lazzatini, amal lazzatini, ibodat lazzatini, odamlarga chiroyli muomala qilishlik, adolat qilishlik lazzatini ular his qilib yashadi.
shu bilan lazzatlanib yashat. Bu lazzatga hech narsani alishtirma. Bu lazzatni ketkizuvchi dunyoga berilish, yomon amallar, ibodatlarga e'tiborsiz, namozga e'tiborsiz bu narsalarni ular xohlamaydi. Chunki bu lazzatni ular ketkizar. Hatto o'sha u kishiga xiyonat qilinganda u kishi yotibdilar. Og'ir holatda, kasallar, odam o'laman deb turgan holat. Tasavvur qiling, bir odamning qorniga pichoq urildi. Qon ketdi, qon yo'qotdi, yotibdi. Xushidan ketay deb yotibdi, chalajon bo'lib yotibdi. Shu paytda odamlar unga qaraydi, yaxshilab e'tibor beradi, o'ziga kelsin deydi. Lekin sahobalar o'sha paytda Umar radhiyallohu anhu ga nima deydi? As-salat, as-salat ya Umar deydi. Namozni o'qing, namozni o'qing Umar deydi. Chunki bondot namozini u kishi o'qalmagan edi. As-salat, as-salat ya Umar. Ey Umar, namozni o'qing, namozni o'qing deydi. Shunda Umar radhiyallohu anhu aytdilarki, o'sha holatda turdilar, qon oqib turgan edi. Rivoyatda kelishicha sahobalar rivoyat qiladiki, Umarni qornidan, badanidan qon oqib turgan edi. O'sha paytda turdilarki, la hazza fil islam liman taraka as-salat. Namozni tark qilgan odamga islomda nasiba yo'q. Namozni tark qilgan odamga islomda ulush yo'q deb qon oqqan holatda turib namoz o'qildi. O'shandan keyin u kishi olamdan o'tdi. Umar radhiyallohu anhu vafot etdi. Shular iymonda lazzatini topdi. Iymonda lazzatini amal bilan topiladi. Iymonda lazzatini ibodat bilan, Allohga itoat qilishlik bilan, odob axloq bilan, odamlarga chiroyli muomala qilishlik bilan, ota-onaga yaxshi qarashlik bilan, ularga yaxshilik qilishlik bilan topiladi. Iymon lazzati toat bilan topiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda aytdilarki, "Zaqo Ta'mal iman man radiya billahi robban va bil islam dinan va bi Muhammadin sallallohu alayhi vasallam nabiyya. Iymon mazasini, iymonni lazzatini topadi kim Allohga Allohni robbim deb rozi bo'lgan bo'lsa. Islom dinini dinim deb rozi bo'lgan bo'lsa. Muhammad sallallohu alayhi vasallamni payg'ambarim deb rozi bo'lgan bo'lsa. Alloh taoloni robbim deb rozi bo'lgandan keyin u Allohning buyruqlarini qiladi. Alloh taolo aytgan narsalarni qiladi. Alloh taolo qaytargan narsalardan uzoqlashadi. Alloh taoloni robbim deb shunday rozi bo'lib qo'yish, robbim Alloh deb qo'yish, amantu billah deb qo'yish, la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deb qo'yish bu o'zi kifoya qilmaydi bu. Bu gapni katta ma'nosi bor. U Allohni Rob deb rozi bo'ldimi? Allohga qullik qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni payg'ambarimiz deb rozi bo'ldimi? Rasulullohga ergashadi. Islom dinini dinim mani. Mani aqidam deb qabul qildim Islom dinini. Islom diniga u nima qiladi? Amal qiladi. Mana shunda u iymon lazzatini topadi. Sahobalar mana shu narsani topishdi. Allohga haqiqiy Rob deb rozi bo'lishdi Alloh taoloni rob ekanligiga va Alloh taoloni dini islom ekanligiga rozi bo'lishdi. Dinim islom deb va payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni haqiqiy iymonni lazzatini topgan mu'minlardan qilsin. Iymon lazzatini topsangiz, sizdan xotirjam odam yo'q. Sizdan xotirjam odam yo'q. Salaf solihlarning hayotiga qarang. Ular iymon lazzatini topganligi uchun hech narsaga qaramadi. Imom Ahmadni bilamiz, u kishi og'ir holatlarga tushdilar. Qiynoqlarga solindi. Qur'onni maxluq deysan deb. U kishining shogirdlari Abu Zur'a rahimahulloh aytadilar, "Men Imom Ahmaddan so'radim. Sizga Mu'tasimni qilichidan, Vasiqni qamchisidan nima najot berdi sizga? Nima narsa sizni qutultirdi?" deganlarida Imom Ahmad javob berganlar. Agar sidiq sodiqlik jarohatga qo'yiladigan bo'lsa, u jarohatni tuzatadi dedi. Ya'ni menga najot bergan narsa sidiq sodiqlik. Insonga najot beruvchi narsa sodiqlik, sidiq. Bu qalbda bo'ladi. Mana bu bilan inson sidiq bilan, ixlos bilan, ishonch bilan iymonni lazzatini topadi.
Yana İmam Ahmed'den soruldu. Büyük derecelerge, oli makollamge, şaraflarge erişken adamlar nime bilen erişti? Nime bilen ege buldu? Nime bilen bu nesanı kolge kiritti ular? Deyilgende İmam Ahmed biz sıdık ediyelim. Sıdık bilen. Sadıklık mı? Amelizde sadık bulas. İbadetizde sadık bulas. Hareketizde sadık bulas. Muamelizde sadık bulas. Namazizde sadık bulas. Yakın dostizge, braderizge muamele kılırken de sadık bulas. Mana şu sıdık insanga najot beradi. Abu Bakr Siddiq nima bilan siddiq bo'ldilar? Nima bilan siddiq bo'ldi? U kishi haqiqiy ixlos bilan. Alloh subhanahu va taolo tomonidan kelgan hamma narsani qabul qilishni bilan. Allohni Rob deb u kishi rozi bo'ldilar. Islomni dinim deb rozi bo'ldilar. Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarim, Allohni rasuli deb rozi bo'ldi. Shu bilan u kishi siddiqlik darajasiga u kishi yetdi. Siddiqlik darajasiga yetdi. Abdulloh ibn Mas'ud aytganlarki, sizlar ko'p amal qilasizlar, lekin sahobalar sizlardan afzal deganlar. Tobiinlarga qarab, sizlar ko'p amal qilyapsizlar, lekin sahobalar sizlardan afzal. Ularning afzalligi nimada? Deb o'zlari javob berganlar. Ular dunyoga e'tibor bermagan. Dunyoga e'tibor bermagan, dunyoga aldanmagan. Mashinaga, uyiga, joyiga dunyo ziynatlariga, dunyo matolariga ular aldanib qolmagan. Chunki ular bilganki, bu qancha bu narsa sizni qo'lingizda bo'lsa ham baribir siz ketasiz. Siz Allohni oldiga tez orada borasiz. O'lim farishtasi oldingizga kelib, joningizni sug'urib olib ketadi. Bu tez orada bo'ladi. Shu narsani ular yaxshi bilgan. Shuning uchun ular sodiq bo'lgan, rijollar bo'lgan. Haqiqiy mu'minlar bo'lgan Alloh taolo ularga iymon lazzatini bergan. Alloh subhanahu va taolo bizni ham haqiqiy iymon lazzatini topuvchilardan qilsin. Allohga qaytsak, Allohning buyruqlarini qilsak, shunda iymon lazzatini topamiz. Wallohu a'lam va alam subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.